Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun bizga 38 mingta obunachisi bor kanal keldi. Xo'p, eng ko'p ko'rilgan videosi 12 mingta, undan keyin 2 mingta va 2 mingtani tashkil etadi. Xo'p, shortslar yo'q ekan lekin. Xo'p, bir oylik promotorni qaraydigan bo'lsak, 24 mingtani tashkil etyapti. 90 kunga nisbatan 4 million. Dek videolarda do'stlar juda ko'p qismini o'chirib tashlabdilar. 365 kunga nisbatan esa 5 million promotor. Rost bilamiz, qani? Asosan nima qo'yganlar? Xo'p, asosan funksiya rekomendatsiyadan ko'rilyapti ekan videolari auditoriyasiga. Nima aytdim ko'rak, shorts ham bormi? Visi qiladigan bo'lsak, oxirgi 365 kun emas, 90 kun qilaylik. Asosan shorts ekan, qaraydi mana. E'tibor bersanglar, 2,5 million promotor shorts. Demak, kanalimiz tipi shorts ekan. Asosan Rossiya, Indiya 90 kunga nisbatan, 28 kunga nisbatan ham Indiya asosan chet el davlatlarini tashkil etyapti. Xo'p, 38 mingta obunachimiz bor ekan do'stlar. Kanalimiz narxiga keladigan bo'lsak, hozir bilamiz. Kanalimiz narxi qancha edi? Kanal narxi 2 million 600 000 so'm ekan. Konkret oladiganlar bo'lsa kelishamiz. Kanal ichida AdSense bor. Xo'p, odam minusga kirgan, statistikasini ko'rgan bo'lsangiz kerak. Shuning uchun staji bor odamga va shorts qo'yadigan odamga tavsiya qilamiz. Salomat bo'ling.